nechta yo'nalish bo'yicha ishlab boryapsiz? Mana birinchi savol. Bir boshdan ko'ring, nima ish qilganingizni hisobot bering. Qani nima ish qildingiz? Mana shu bo'yicha ketaylik, davlat bo'lsa, nechta anaqa. Mana aytyapsiz, mana ijtimoiy muhofazaga muhtoj oilalar soni 178 ta. 178 ta oila. Bu haqiqatan ijtimoiy muhofazaga muhtojmi yoki bo'lmasa boqimanda oilalarmi? Agar haqiqatda muhofazaga muhtoj oilalar bo'ladigan bo'lsa, bunga nima chora ko'rildi? Buni chiqarib tashlash kerak kun tartibidan. 178 ta oila. Tekshiriladigan 100 tasi misol uchun aytaman. 100 tasi muhofazaga muhtoj haqiqatda. Qaramoqda hech kim yo'q. Yoki o'zining bitta voyaga yetmagan farzandi o'zi yashaydi. O'zi ham kasal, misol uchun da, to'g'rimi? Bunga albatta yordam kerak. Nima yordam kerak? Nima qilsa shuni qiladi? Ana shunga biz 178 dan 100 tasiga doimiy daromad manbayim qoldi. To'y, simyog'ochlar 1252 dona. Buni almashtira olmaydi bu. Bittasi hammasini. To'g'rimi? Almashtira olmaydi. Hozir buni almashtirdi hamma planlarni qilsa. Buning uchun pul kerak baribir. Shuning ichida 1252 ta donaning ichida nechtasini buyurib almashtirishimiz kerak. Hozir nima edi? Sim ishlab turibdi, o'z simli yog'och ishlab turish kerak. Hozir sim istalgan ishlab turadigan holatlar bor. Nechtasini buyur? Nechtasini 2020 yil, nechtasini 2021 yil aniqlaymiz. Aniq bo'lish kerak. Buning xohish irodasi ham kerak. Bu o'tgan yildan 2-3 barobar ko'paytirib yuborish kerak. Chunki o'tish bo'lyapti. Buni qo'yib bersak 10 ta almashtiraman deydi. Tinchligini o'ylab olyapti. Yo'q, maksimal aylantir, almashtirishga biz qo'yishimiz. O'ziga ham qo'l qo'ydik, keyin Toshkentga ham shu tasdiqlatishimiz kerak oxirida. Baribir ertaga bizga shosti bahona qilsak, men energiya nima ekan? Asbob sotib olamiz. Boshlarga anov qilamiz. Nimasi o'tgan davr nasiga tushuntirdim, nasiga qilamiz dedi. Mana shuni 4:30 mahalla raisi bilan shuni afsuzat qilganmiz. Zavodat yetimlarga bu o'zingiz aytgan sxema bilan bo'yib boryapti. Hagina mahalla tayyorladi. Faqat asfalt bilan ishiga pul beryapti. 5 km 5 milliardga 9 km to'g'ri netoda. 1 milliardga 4 km desaman, 4 karada 16 km qiladi. 20 km qiladi. Nega 9 km? Bo'lmasa sizlar ko'chalarga mana ko'chaga beraylik debdim odamlar bilan gaplashib qilsak. Тротуар билан латоклари асмоясы бор. Тротуар деп айтдым, тротуарды мен айтсам сизге. Хохлагенча мен бюджеттан пул бераман, семент ол бераман. Хохлагенча мен Тошкен билан келишганман, вазир билан ҳам, Кутбиев билан ҳам келишганман, и жамоатчилик фонди раҳбари Самат билан ҳам келишганман. Ишчини Самарқанд шаҳрига хохлагенча олиш мумкин. Удвой бўладими? Утроит дедима, қанча бўлса шунча одам бераман. 1000 та бўлса 2000 та бераман, деб айтиляпти. Ўша маҳалладан ишга қабул қиламиз, мен яна бир марта ўтказиб олдим, бир ёқ билан тушун. Маҳалладан ишга қабул қиламиз, деми? Манда унақа нарса йўқ, 9 км ёзгандан кейин 2 баробар кўпайиш керакми? Йўқ. Ҳисоб китоб билан кўриб лазим. Ҳақиқий ҳолатда қилиб, имконияти ҳеч кимни хафа қилмайдиган қилиб қилиш керак. Hech kim yo'q, u yerda aytmay tashabbuskor yo'q bo'ladigan bo'lsa, bu yerda tashabbuskor yo'q. Mana shuning uchun ham qilinmayapti. Yangi o'yinlar ekan. Degan mazmunda aslavaniyasiga ham salatga kerak bunda toshga. Nachani kimsa yordam beryapti. Shuning uchun 4,5 milliardga 9 km 11 km qilardi. 10 km qilsak bo'ladi, yo'qsa biz chimsi bo'lishmaydi. Ko'proq zarur, yakka tartibda joylashgan uylar bilan Shu mana shu yerga keldi. Yangi asfaltga bo'ladi, o'zbekistonda bu yerda bu tuman darajasida o'qilgan abasovlarning o'qilib desak bo'ladi, chunki 3 ta mahallasi o'qib mahallaga kirgan. Suvni asfaltni qilib beryapmiz. Tashkiliy masalalarni qilish kerak. Sattepoda suvni ham to'liq almashtiryapmiz. Almashtiryapmiz. Da, ustidan asfaltni ham qilyapmiz, o'rnatib.
Navbog'chiyon, Bo'ston, u yerga Bo'zi mahallalariga, ana O'zbekiston ko'chasini dalshi og'ir joyimiz bor edi. O'sha yerga 1.5 km qolgan joy, 1.5 km. O'sha joyni almashtirdik. O'g'il nimalarni bu yerga sal ham mahalla, o'sha 4-5 ta mahallamiz juda aktiv mahalla. O'zlari tayyorladilar ko'chani asfalt bo'yicha, ba'zilari shu tarmoqda tushadigan nimalarga ham quduq qovlab, asfalt buzilmasin deb quduq ko'chaga qo'yishdi. Ko'cha-ko'cha mahallani aktiv qabul qilib oldi. Keyin asfaltni bordik bizlar. Mahalla aktiv yerga mahalla Samarqandning hamma joyida. Shahar, ayniqsa shaharda. Indan hammasini chiroyli qilsalar, faqat odamlarga ko'ngliga qo'l solib yo'l topa bilishimiz kerak. Ularni kayfiyatini buzmasdan o'tirib, ulardan chiqadigan taklifni chiqartirib olsa, keyin qiladi. Bor, men bunday qiladim deb o'ylamas kerak-da. Odamlarda tashabbus ko'p yerda. Ko'rsatsa qiladi, tushuntirsa tushunadi. Elektr energiya. Elektr energiyani nechtasini almashtiradi shahar elektr tarmoqlari bu yerda? Bularni chora tadbirdan ham hisobini belgilamayapman. Ya buni siz elektr energiyani arzosi bor-ku, o'zlari belgilasin. Hozirda u safar majlisimizga bizlar vazifa qo'yganmiz, 3 kun bor gaz bilan elektrsetni o'zi to'liq darmonda yig'adi shahar bo'yicha, okruglarda ishlayapti. Nima? Shundan endi barcha sizlarga hammasini aytib qila olmaymiz. Lekin bu qishga kerak bo'ladigan 2000 tami, 3000 ta stavbani almashtirib berish kerak, almashtirib bermasa to'xtab. Lekin yana bir narsani bilib oling. Ko'p narsani qila olmaymiz degan gap bo'lib ishlamas kerak. Shunda maksimal qo'shtirish kerak. Hozir qo'yib bersa, ekov dastur qilib kelsa, planimda yo'q deb nol qo'yib kelasiz. Yo'q, yongan sinf, siz aytgan anavi ularni o'zining hisobidan bo'lsa ham almashtiraman. Men bilmayman, ular almashtirish shart. Yonib ketgan o'rtasi yo'q, sinib qolgan, qishirib qolgan, yo avariya beradigan hammasini almashtiradi. Tak, endi musor. O'tiring. Shu mahallaga sizga shunday chizma bo'ladi, signalni beradi. Haftaning to'q kunlari, yo juft kunlari, yoki bo'lsa boshqa kunlar yoziladi, soati yoziladi. Shu paytda shu ko'chada shuni qorasi ko'rinish kerak-da o'sha musor mashinasi. O bu kunisi boraman, yoki bo'lsa to'yim bor ekan, 2 kunda boraman. Yo'q. Har birta mashina musor mashinaga GPS o'rnatilishi kerak. I kompyuterda nazorat qilinishi kerak. O'sha paytga obязательно musul mashin borish kerak. Shu musul mashin signalni variantda bir haftada 2 marta borayotganmiz, o'sha vaqtida boryaptimi? Yo'q, xohlagan paytda yoki telefon. Ha? Mana nega siz mana shu narsani vaqtiga kelmayotgan zafiksirovat qilib, okrug rahbariga, okrug rahbari uni chaqiradi. Bu yoq okrug rahbari shahar hokimiga, shahar hokimi uni chaqirib, nimaga bormadi, muhokama qilmish. Qazovlam gaplashdim. Vaqtida 2 marta. Endi 2 marta deb aytibdi. Vaqt 2 haftada 1 marta bordi. Mashg'ulotlari bor. Mana shu yo'g'ayni qachon xalq nazorati, jamoatchilik nazorati bo'lsa, o'sha paytida tartib bo'ladi. Bo'lmasa bo'lmaydi. Ertaga 10-15 sentyabr kuni viloyatga 80 ta yangi, o'sha viloyatga emas, Samarqand shahariga 80 ta musor tashiladigan yangi mashina olib keladi. 80 ta birdan. Hozir nechta bor endi? Hozir 53 bor. Beshanba shahrida paragraf qilamiz. 53 ta bo'ladigan bo'lsa, yana 80 ta keladi. Ha, 133 ta texnika bo'ladi. Undan keyin biz yoqasidan ishlab nazorat qilamiz. Sekund bo'y bormasin, qani sekund bo'y, minut bo'y emas, sekund bo'y. Mahalla raislari bilan birgalikda bu 201 ta mahalla raisi bitta kanal bo'lishi kerak. Mahallani kanal, hokimga ulangan kanal bo'lish kerak. Tushundingmi? Masalan, shuni berish kerak. Rustam Teshevichga kommunal soha bo'yicha hamma viloyat hokimi o'rinbosarlariga, menga ham shu jumladan, shahar hokimiga ham ulangan 208 ta mahalla bitta kanal bo'lish kerak. Masalalar yozadi. Bularning hammasi Maroqan obodga ulanishi kerak. Maroqan obod Telegram kanali bor. Yana qasi bor boyaga Facebookda sahifasi ijtimoiy tarmoqda. Kemadi bu yo'lda bo'lishi kerak. Yoki bo'lsa manga tashlash kerak, bu yoqqa tashlash kerak, shahar hokimi dedi. Yo'q, asanga 80 ta boshlandimi topib berdik. Nimaga musor bo'lish kerak? Bu bir. Vaqtida bu borishga musor topish kerak. Ikkinchidan 100%
oqitadigan tochkalarni aniqlab, o'sha yerga muzr yashib qo'yish kerak. Buni shahar hokimi bilan moliya qilib berish kerak. Bu bilan bizlar. Uchinchidan, o'sha muzr qo'yilgan joy vaqtida tozalanishi kerak. Signalni variant vaqtida tozalanishi kerak. Keyingi masala. O'rnatilmagan joy bor. Magazin eshigini oldiga to'kib tashlagan. O'rnatilmagan joyga, to'kilgan musorga ifloslantiruvchi javob berish kerak. To'yib turgan odam. Bunga maromatobadan javob bermash kerak, anaqa ham javob bermash kerak, boshqalar bunga o'sha odamda. Uni uchastkoviy bilan mahalla raisi aniqlab, yoki shirkat raisi aniqlab, o'sha odamni sudga berib, shtraf qilib, televizorga ko'rsatib, sharmanasini chiqartiraverish kerak. Shunda hali odamlar ham o'shani yoz rasmga tushirib tashlab ketgan odam tashlab beraverish kerak qalqa. Shunda keyin boshqa yerga tashlay olmaydi. A magazinchi do'konni oldiga kechasi kelib ketyapti, arg'ichga tashlab ketyapti musorni. Sen kimsan o'zing? Nima uchun tashlayapsan? Nima boshqa odamga buni olib kelib yashga borib tashlash kerak. Shartnoma ham tuzmagan so'rasangiz, pul ham to'lamaydi, to'g'rimi yo'qmi? Bugun shahardagi do'konlar birontasi musor bilan shartnoma tuzmagan, musor olib chiqindi olib ketish bo'yicha. 4200 ta shartnoma tuzmagan. Ha, ularning musorini tashish uchun davlat pul bermaydi, bu xazinachi bu. Davlat unitar qarmanasi, 100% davlat qarmanasi ma'lum ma'raqada bor. Lekin bu borib turib, uni bechorani alif deb so'kamiz, Ali Boburni so'kamiz, nimaga tozalamadi? A Boburni odam ko'cha supuruvchi nima aybi bor? Musorni oboradigan yamaga tashlab ketsa, uni borib turib, buni bechora odamlar yig'ib, xaltaga solib, ko'tarib, borib musorga olib tashlar ekan. Shuning uchun hammamiz ko'tarilishimiz kerak. Xalq nazorati. Mana shu bizlar hozir qilayotgan tizimimiz ham jamoatchilik nazoratining bitta ko'rinishida faqat iltimos qilib vatanparvarlik bilan nima qilinyapti. Vatanparvar odamlar hozir bu yerda yig'ilib o'tiryapti. Mana okrug rahbari ishini tashlagan vatanparvar. Vazifasi emas, mahalla raisini ham mana shuni ko'rib shaharni obod qilaylik deb yugurib yuribdi. Mana shu musorni boshqa yerga tashlaganini ham rasmga tushirib bizga mana tegishli idoralarga tashlab bergan odamlar bu chaqimchi emas, u vatanparvar, u Samarqand shahrini sevadi. Samarqand shahar uchun jonini kuydiradi. Nima uchun? Kecha ijtimoiy tarmoqlarda ota bolasiga tarbiya beryapti. Eshik zona uchun hali signal keldi, eshali hovlida hali nima edi? Signal chalindi, o'g'li aytayapti. Kim kelibdi desa o'g'li aytayapti. Musorchi kelibdi deydi. Otasi o'g'liga aytyapti. Bola, u musorchi emas, musorchi menman, sen musorchilar degan. U musorda oldi, sen bilan bizni tozalab ketadigan odam bu. Musorchi bizlar. O'zi hamma odam musor chiqaradi. Ifloslantiruvchimiz bizlar. Avlar shuni olib ketadi. Shartnoma tuzmasa tadbirkor, do'koni bo'lsa, musor chiqarmaydi. Hamma musor chiqaradi. Bitta marojnesi ham qog'oz chiqaradi. Tirik odamni chiqaradi. Tirik odamdan musor chiqaradi. Na chiqindi chiqardimi? Marhamat, pulini to'lash kerak, shartnoma tuzish kerak. Mahallani o'qirdi deb hamma do'konlarga borib, jamoatchilik bo'lib 5-6 ta odam guruhlar tuzib, qani musorga shartnoma tuzganmisan, suvga shartnoma tuzganmisan, gazni pulini to'laganmisan, svetni pulini to'la deyish kerak. Osib qo'yish kerak svetni pulini to'lamaganlarni ham, ro'yxatga. Gazni pulini to'lamaganlarni osib qo'yish kerak mahallaga. Nega to'lamaydi? Miban bor, ularga kuchi yetmaydi, ular kirmaydi hovlisiga. Bir xil o'g'illarga itam kirmagan. 10 yillab kirolmaydi, qo'rqadi. 10 millionlab qarz bor, bormi? Ha? 10 millionlab qarz. Bundan to'lamaydi. Shuning uchun xalqni musuldan bir joyga to'plasa, iflos ko'cha kam bo'ladi. Arimda bakalashga yotmaydi, boshqa yerda boshqasiga yotmaydi. Ayib ko'rinadigan joyga to'kishimiz kerak. O'z vaqtida o'qishimiz kerak. Boshqa joyga tashladimi? Uni fiksatsiya qilishimiz kerak, javobgarlikka tortishimiz kerak. Shtraf to'lash kerak. Ekologiyani shtraf qilish huquqiga ega. Bu SSK shtraf qilish huquqiga ega. O'shalar kurash kerak bular. Bu ham jiddiy masala. Biz talab qilishimiz kerak. O'rnatilgan joyda musor o'qitilmagan bo'lsa, yo signal bilan, signalli variantda o'z vaqtida bor musor o'qitmasa, Maroqandovat boshi bilan javob berish kerak. 100% tashkilotlar shartnoma tuzib pulini to'lashdi.
o'rnatilmagan joyga tashlab ketilganmiz, hamma joyimizda kamera qo'yilgan, o'sha odamni kamera orqali aniqlab, o'sha odamni javobgar qilishimiz kerak. I televizorga ko'rsatishimiz kerak, xalqqa ko'rsatishimiz kerak. Mana bizni do'stimiz, qo'shnilar ichidagi deb odamlarga aytishimiz kerak. Bitta kun tartibidagi bitta masalamizni shuni to'liq yoritib berdingiz, hozir to'sir bo'yicha sizlar shuni tumanamizga chaqirganingizdan bugun okrug rahbarlariga og'ir masala shunday bo'lyaptiki, o'sha Merka Motorni deymiz, magazin boshqalarda shartnoma qilinmagani, endi shunday bo'lyaptiki, shu mahallalarda aholi ham to'liq shartnoma qilmagan. Shuni okrug orqali kontrolga olib, har bitta mahalla bitta fuqarolarni emas, territoriyasidagi hamma tashkilotda nimasini kontrolga olib bersa va Marakada obod bilan shartnomasini mana shunaqa qilib monitoring qilib, okruglar orqali shuni chiqarib beramiz. Yaxshi bo'ladi. To'g'ri bo'ladi. Monitoring qilib, hammasini nechta do'kon bor, bitta ikkitasini borib tekshiramiz, nechtasi qilinmagan, yana so'roq qilib, so'roq qilib, oxirigacha yetamiz deb mana Islom bilan birgalikda ishlaymiz. Bu birinchi nimamiz. Ikkinchi, mana shu nimalarni chiqindilarni tashlaydigan joylarni dislokatsiyasini to'liq okrug orqali yangidan chiqib ko'rib chiqamiz. Internetni qo'yib qo'shaylar, xo'p tushundim. Bitta narsa aytayapman. Agar xalqimiz shartnoma qilib pul to'lay boshlasa bo'ldi-ku. Pul to'lay boshlasa. Unda bularni o'tayapti, yoqasini ushlayapti. Bu sizga nega aytmaydi? Pul to'lab qo'yganman. Yo'q, sizda qo'shimcha yo'qmi? Ikkinchi xotin rahmat. O'zi Samarqand shahrida ilgari hamma biladi 3 tuman bo'lardi. Hozir Samarqand shahri kengayib boryapti. 11 okrug hammasi bular tashkilot rahbarlari har kuni birgalashib gaplashib turibmiz. Bizdan nima yordam bo'ladigan bo'lsa, yordamini ham beryapmiz. Voy aytib o'tganingizdek, birinchi dislokatsiyani haqiqatan to'g'rilab olish kerakmi? O'zi nima kerak? 60 km asfalt qilish kerakmi? O'sha berilgan jadval ubivaniya ketish kerak. Bugun masalan ikki qildi, bir qildi. Xuddi shunaqa qilib turib, nazoratini birgalikda nima qilamiz? Rahmat. Boshqa savollar yo'qmi? Yo'q bo'lsa yig'ilish tamom. Rahmat sizlarga, salomat bo'ling.